Kir qilasan, kuchuklar. Ya! Onamla qo'shdik. A, uchalang. Mollarga bir o't o'rib kel. Aya, men darsim bor. A, tamom, sen darsing qil. Xo'p. Onamani ham darsim bor edi. Og'zingni yopib borib molga o't o'rib kel deyapman. Osilma. Osilganim yo'q-ku. To'kma shuni, to'kma. Shu yerda supurgandim hozir, ey. To'kilgani yo'q-ku. Bu. Ana uni ko'p terdik. Mana shu loyi bor ajriqda yeydimi shuni bola? Bor. Mana bu terdi. Men so deb termadim uni. Aya, ertaga jismoniy tarbiya darsim bor. Bitta krossovka olib bering. Akang krossovkasiga paxta tiqib kiy. E, bu katta. E, gapni ko'paytirma, oylik hisob beraman deyapman senga, kuchuk. Yesam bo'ladimi? Bo'ladi. Hozir uradi, hozir ura qara. Aytma-chi. Men senlarga darsingda qil desam, multfilm ko'rishyapsanmi? Ona erkin ko'radi o'zi. Men aytganim yo'q. Onajon, siz 8 mart bilan tabriklaymiz. Voy bacham, aylanaysindan. Hozir sentyabr-ku. Nimani sindirdilaring? Erkindan shkafga chiqma desam, u chiqaman dedi o'zi keyin. Nimasinda? Qizil choynikcha. Kaltak xo'rlar! Ey, hammang kirlaringni olib kelaring. Ona urushmaysiz, men oq ko'ylagim yoqasi dog' bo'lgan bu. Hech narsa qilmaydi. Hozir aprel poroshoga yuvaman, top-toza bo'ladi. Kir, dog' hammasi ketadi. Ko'ylagingdan shift keladi. Toza, arzon, sifatli. Ma, ehtiyot qilib dorganlaring. Manikiga tegirma. Tegir. Ha, parazitlar onangni oyog'ini ostiga keda. Yoshlik sani o'ylamagan kan. Uzr xola. E, qanaqa xola, tanimadingmi? To'qqiza, Aziza, sinfdoshing. To'qqiz a? Umpalalay lalay lalay, umpalalay lalay lalay. Nima qilyapsan? Noto'g'ri qilyapsan. To'g'ri qilyapman-ku. Sen xato qilding, Zilola, bu Aziza zo'r o'ynadi. Ha. Yo, tanimadim. Yo. Ey! Opa sergiliga. Ey, Nargiza! Ha, Nargiza opa sergiliga. E, qanaqa Nargiza opa? To'qqiza, xat orqamdan yozardingmi? Ha? Esla? Menga boshqa sevaman deb xat yozma. Jonimga tegib ketding. Yozurma, menga yoqmaysan. To'xtamasang popi pop kukuruzdan beraman. Ikki xil ta'mlisi bor. Jo'xorli, keyin smetana piyozlik senga yoqadi. Kerak emas, popkamda bor o'zimda ham. Sen maktabdagi eng chiroyli qizsan-da. Bilaman. Ha, bo'lmas sergili ketmaykan bo'lib, bo'l ketaver, ketavering, ket. Bo'l ket. Ey, sindosh. Qo'yishi popi pop. Zo'r ekan ko'p. Nima narsa yo'q? Sinfdosh qizlarni ko'rgandim. Qo'y. Ha, ber bittaga. Xola yordam beraymi o'tkazishga? Shahboz, man Dilnozaman, tanimadingmi? 9 ay emas a? O'sha to'qqiza. To'xta, sinfdosh! Labi g'unchadek.